Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar, hurmatli o'z biznesiga ega bo'lgan biznesmenlar. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqda yurtimizdagi yosh tadbirkorlardan bo'lgan Bobur Musaboyev degan ukamiz o'zini ko'p yillar davomida tajribasidan kelib chiqqan holatda biznesni tizimlash uchun Kodeks degan kitobini taqdim qilyapti. Ya'ni mana shu biznes egalari shu kitobni sotib oladigan bo'lsa, biznesini tizimlashtiradigan bo'lsa, juda ham bir yengillik his qiladi, biznesda bir qulaylik bir hosil bo'ladi deb ko'p reklama qilayotganda Kamina biznes egasi Farg'ona shahridan hamkor uy joy savdosi rahbari ham ijtimoiy tarmoq orqali sotib olganimdan keyin shu kitobni o'qib chiqdimda, to'g'risi xolis bir ahli ilm sifatida aytaman, maza qildim. Maza qilib, ortilarda mana qoralaytirib, zo'r ekan deb fikr kelganlar qilib, shunaqangi maza qildimki, 10 yil bo'lgan bo'lsa shu tashkilotimiz tashkil topganiga ko'p bizni ichki nizomlarimiz og'zaki bo'lib, shunday bolalarga buyruq berib yurardik xolos. Keyin buni o'qib chiqqanimdan keyin juda maza qildimda va o'zimizni tashkilotimizni ichki nizomini yozib chiqdim. Ya'ni o'zimizga moslab, ya'ni o'zimizni tashkilotimiz, ya'ni realtorlik tashkilotiga mos qilib, xodimlarimga mos qilib 10 yillik tajribadan kelib chiqib turib, men 19 bobdan iborat qilib yozdim. Ya'ni 19 bobdan iborat qilib qonunlashtirib chiqdim va bolalarga, xodimlarga taqdim qildik. Va bu joyda o'qib chiqqan menga eng yoqqan joylardan bittasi, ya'ni kelgan mijozni 4 xilga bo'lishlik va ularga qanday murojaat qilishlik. Hammadan bizga ko'p bo'lib turadi, ba'zida tushunmovchilikda birortasi kelganda u masalan har xil holatda kelishi mumkin. Uni qanday kutib olishlik? Undan tashqari biz oldimizga doim bir to'g'ri bir halol yo'l bilan xizmat qilardik, lekin endi biz shiorlarimizni jamladik. Ya'ni tashkilotning oliy maqsadi nima deganda, hamkor uy-joy savdosining oliy maqsadi biz insonlarga orzusidagi uy-joylarni tez halol yo'l bilan arzon narxda topib berishga va real narxda sotishga yordam beramiz deb tashkilotimiz oliy maqsadini chiroyli bir yozib qo'ydik. Va boshqalardan afzalligimiz, ya'ni qadriyatlarimizni oldimizga qo'yib, doim bu narsa bo'lgan, lekin buni rasmiylashtirib, ya'ni birinchisi halollik manfaatdan ustun deb yozdik. Ikkinchisi mijozlarning manfaati uchun xizmat qilamiz deb bir nechta qadriyatlarimizni yozdik va har bitta xodimni qilish kerak bo'lgan joyda qilgan xatosiga loyiq bo'lgan jarimalarni belgilab, qolgan joylarda xodimlarga chiroyli bir tushuntirib o'tdik. Demak, mana shu kodeksni bugun biznes egasi bo'lgan insonlar olib o'qisa, albatta manfaat topar ekan. Men xolis bir iltimos qilishdi, haqiqatda qoraka bir manfaat olgan bo'lsangiz shu narsani bir tashlab yuboring dedi. Biz xolis bu reklama biz, ya'ni haqiqatda olib foydalansalaring bo'lar ekan. Albatta endi xodimlari ko'p, kichkina tadbirkorlar biz, ya'ni 10 tadan oshiq biz bugungi kunda 20 dan ortiq xodimlarimiz bo'lganligi uchun tashkilotimizda bizga juda ham bir zarur edi. Haqiqatda bugun alhamdulillah buni yozib bolalarga taqdim qilib, bugun har bir xodim buni har bitta xodimga chiqarib daje oldiga qo'yib qo'ydiki, har bitta xodim doim ichki nizomni o'qib, tushunib, shunga amal qilib yursin dedik. Demak, bugun albatta bu narsani sotib olsangiz, albatta puliga arzir ekan. Inshaalloh biznesmenlar uchun bu 1 million 600 ming hech narsa emas. Va qo'shimchasiga darslarni ham berdi, uni ham bir qator ko'rib, bir manfaatlangandek bo'ldik. Demak, hammalaringizga bugun olib borayotgan tijoratlaringizga Alloh baraka berishini Allohdan so'raymiz. Alloh taolo sizdan bizni haqdan adashtirmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.